06'lardan boşladık yana bitti. Tepten'de durgan akalar 2000'inci yıl 06. Hoş akalar 2008. Oy akalar devam etmemiz 2008'inci yıl. Ana pitneşkanı ukası var ki çitirineşke değil mi? Turtdalege mi uşası bu? Akalar bu galofkanı kayırmekken ne? Samara motor mu? Boşladık. Yana bitti 07'imiz var ekan. Bunun Sırdaryolu akalarda moşinası 06, 07, 96. 96'inci yıl 07. Oy baka oyunu. 88 ha? Yana bitti 06, 88'inci yıl. Akalar. Akam boplaptı lan. Legenda diye uzup. Hoş. Aka kraskası bu kan. Tipa da bagajı bu. İyi, assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib boradiganlar. Yana bugun haftaning yakshanba kuni Jizzax Osiyo mashina bozorida sizlar bilan diydorlashish nasib qildi. Xudo xolisa yana bugun sizlarga video qilib berishga keldik. Xo'sh, bozorda qachon bo'lishini bilmaydiganlar hali ham bor ekan. Akalar, hozirga yetib boraylik bo'yinglar. Chestosini yozib qo'yamiz. Chestosiga qarab o'zi kalendardan bilib olsalaring bo'ladi. Jizzaxda mashina bozorimiz har yakshanba kuni bo'ladi. Faqat mol bozor va mashina bozor ikkalasi yonma-yon turibdi. Xo'sh, zakaz qilingan mashinalar bor. Ulardan xudo xolisa sizlarga video qilib berishga harakat qilamiz. Biz boshladik. YouTube'da ko'rayotganlar, Instagramlaringiz bo'lsa Instagramga o'tinglar, Telegramdan o'zlaring e'lonlaringiz ham yo'qsalaring ham bo'ladi, bemalol. Yana nima iltimos bor edi? Xo'sh. Ha, musofirda yuradigan aka-ukalarimiz bor. Ular yozibdi, "Ko'chmas, mana Rossiyadan ko'ryapman, Qozog'istondan ko'ryapman, Tojikistondan ko'ryapman" deb yozgan aka-ukalar bor. Akalar, boshlaring omon bo'lsa, xudo xolisa sizlar uchun podeshka qilamiz. Lasetti so'ragan akalar bordi, Lasettidan mana bunaqa Lada Largusdan ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizlardan bitta iltimos, har doimgidek bitta like va kommentariyada nimadir fikrlaringizni yozib bitiraymiz, xursand bo'lamiz. Obuna bo'lmay ko'rayotganlar, obuna bo'linglar, o'zi 50 mingtaga ozroq qoldi. Bu yilgi chamamiz, xudo xolisa, yilda oxirgacha, hozir yilda yarimida bo'ladigan bo'lsak, salkam yilda oxirgacha 100 mingta bo'lish niyatimiz bor. Bitta podeshka qilasizlar, biz boshlaymiz. Nechaga? 85 ha, boshladik. Yana bitta 06imiz 85-yil bu. Bu birinchi video bo'ladi 06lardan. Aka, kraska bari bugun. Aha, udar shpaklovkalari bormi, yo'qmi? Udar bo'lmagan. Udar bo'lmagan, ha? Faqat bo'ldi. Sizgacha bo'lmagan, sizda ham bo'lmadi. Yo'q. Yashang. Radiatorlar yangi bo'libsizlar? Bu 03 motormi, nechchi? 3 7. 3 7. Ha, ha, ha. 3 03 07 motor. Tushunarli. Xo'p, balonlar qanday aka? O'rtacha. Balonlar o'rta. 5 tali korobka, ha? Metani nechta? 15 tali metani bor. Shunda 75 ta bilan? Ha. 75 ta. Benzinda yuribdimi aka? Benzinda. Benzinda yurmaydi. Salonlari. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qaysi kanalga kirasiz? YouTube'ga kirasiz yoki Instagram kirasiz? Ozod Norbek qidirasiz. Lilonimlar bor. Aka chirgan-pirganlar yo'qmidi? Sumkasi sumkasiga qaramayapman. Yo'q aka, na? Sumkasi ham bor. Sumka yo'q. Zadnemos ovoz yo'qmidi? Narx qancha? 25 so'rayapsiz kami bu? Bozorimiz nechi pul qildi? Bozor yo'q. Nechi pul qildi? Nechi pulga bermadingiz? Yo'q, buyoqda sotdim. Ha, Sadaryoda nima bo'ldi kecha? 20. 20 narxiga. Aha, bermadingiz. Bir Jizzaxda ham ko'ray dedingizmi? Xudo xolosa chama qancha? O'sha bermaganingizga berasizmi? Bo'ladi, akalar. Bermaganimga ko'ramiz debdilar. Yana ham bir gaplashib telefon qilib ko'rasizlar. Avvalo sotilsin, hammani bozorni bersin. Bu video chiqqanda o'zi bozor tugagan bo'ladi-ku. Akaga bir telefon qilib ko'rasizlar. Agar yo'q, ko'chani sotmadim desa, bemalol yig'in narxini talasha olasizlar. Nomeringiz? 99. 478. 36. 32 nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Aka, 88 ha? Yana bitta 06, 88-inchi yil. Akalar, akam boplaptilarmi? Legenda deb yozib. Xo'sh. Aka kraskasi bu kan. Tippada bagajı bor. Udarı bormi yo'qmi? Udarı yo'q. O'ziniki. Hamma narsasi. Udarı yo'q. Ustasi bilan kelib ko'rishaveradi. Motor nima debdi motor? Nechiga necha motor? 06. 06 motor, ha? Ya bo'ldi, yopib turib degan ko'ring. 5 talimi korobkasi? Ha, 5 ta. Bo'ldi. Balonlar qancha, aka? Balonlar ham yaxshi. Balon endi loyga to'lib qolibdi, ko'rinmayapti shunga. Xo'sh. Benzinda ham yuribdimi, aka? Yuradi. Benzinda ham yuradi. Metani bu 65 talimi? 65 tali metan. Udar budarlar yo'qmi? Yo'q edi deysan. Xo'sh, chirganicha aka? Chirgan qilingan. Chirganlarga ishlov berilgan sportivniy rol. Ana bu salonlari.
Tippada bagaji ham bor. Narxi qancha katta aka? 18. 18 million so'm? Kami bormi? 18 million kami bor, o'tib ketgan joyi bor. Qayerda mashinasi aka? Jizzax. Qayerda? Jizzax Zomilli akalarning mashinasi. Nima bo'ldi? Mahallada qancha bermadingiz? Mahalla 10 tur yarim. 10 tur yarim. Yaxshi-ku. Chamangiz qancha aka? 15 ta o'tib beraman. Voy, aytmaysizmi qolganini bir oydan keyin qilib bersan ham mayli demaysizmi? 10 tur yarim deganda. Akam, nomeringiz? 93. 629. 77. 25. 25ga telefon qilaverasizlar. Aka, bozorda bo'lsin. Boshladik. 07 so'raganlarga 07 lardan. Yili nechchi buni, aka? 2000 tindiq. 2000-yinchi yil 07. Aka, bu kapotida kraskasi bor ekanda. Opshi bo'lgan kraska bo'lmagan. Opshi bo'lgan. Udarichi, aka. Darib, shu mana kapotda bor. Oldi, udarish shu kapotda bor, ha? Motorlardan muammosi yo'qmi? Xadovoyi, zadnimos, korobka degandek. Balonlari qanday ekan, aka? Balonlar o'zi yetib qopdi? Balonlar yetib kuygan. Diskalarni ham ko'ringlar, saka diskalarda. Mitani nechta, aka? Qo'ying, shart emas. Xo'p, 80 tali orqada mitani ham bor. Bagajni o'shtirmadik, endi hammalaring ko'rgansizlar. Aka, chirigan pirganlar bormi yo'qmi? Yo'q. Chirigani yo'q, ha? Taglarni ham bir xonada ko'rsataylik. Pastali lonumlari bor, ruli, ana bu salonlari. Oynalar elektronik qilinganmi aka? Oynalar mana elektronik qilingan, ko'rasizlar. Tushunarli, kolonka magnitofonlarda ham ko'rdik, bor ekan. Narx qancha aka? Taqilgani. Xo'p, akalar taqilgani 20 million debdilar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. Qayerda mashinasi aka? Jizzax Paxtakordagi. Nima bo'ladi sizga, faqat naqdgami? Naqd. Mabodo o'zimiz pul yetmay qolsa-chi? Gaplashamiz. Bo'ladi, egini ham gaplashaveramiz. Nomeringiz? 94. 267 86 97 ga aloqa chaqirasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Boshladik. 87-yil yana bitta 06imiz bor ekan. 06 lardan davom etyapmiz. Xo'p, kraskalari bugan akalar, mana ko'ringlar, bari egalarini yana bir bor so'rab o'tamiz. Aka, nechiga necha motor bu? 03mi, 07mi? 06, 06 motor. Korobka 4 talimi shunda? 4 tali korobka. Kuzovda hozir ish bor ekanda? Bor. Zadnimos ovozi yo'qmi? 90-100 da ozroq bor. Xo'p. Motorlardachi? Yo'q. Motorlarda rasvot yo'q. 4 tala bo'lgan yangi ekan-a? Yo'q. Ah, o'rtacha ekan, voy mana akalar. Mana salgina adashtirdi bizni. Xo'p, balonlar o'rtacha. Mitani nechta aka? 80 tali. Ancha og'irgina ekan. 80 tali temir bilan. Nima bo'lyapti aka? Benzindan yuribdimi? Benzindan promoy bakdan boradi. Tushunarli. Taglarni ham ko'rsatib o'tilgan bahonada. Zadnimosda 90-100 da ovozi bor debdilar akam. Lilo nomlari bo'lgan. Savollarni o'zingiz ko'ringlar. Qayerda mashinasi katta aka? Jizzax Paxtakorli akalarning mashinasi. Narx qancha? 18 kami bor, ha? 18 million kami bor, kelishtirib bergan joyi bor. Jizzax Paxtakorli akalarning mashinasi. Nomeringiz? 99. 968. 09-92 aloqa chiqasizlar. Qancha qildi bozor aka, qancha bermadingiz mahallada? Variant sizga naqd kerak. Mahalladachi, mahallada ham qilmadim bozor. So'rayapti, mahallada. 13 ga so'radi. 13 ga bermadingiz. Chama qancha? 15 lar. 15 lar bo'lsa, aka, bozoringiz bo'lsa. 15 larga bo'lsa, xato olsa ish bitib qoladi debdilar akam. Yana bir telefon qilib so'rab ko'raverasizlar. 06-83-yil. Tushunarli, aka. Kraskasi qanday? Краска полный кузов қолды. Общий бўлган. Заднимос овоз йўқми? Азгинча овоз. Ничида, нечин скорда, нечин сезилди? Короче, 70 дан ошгандан кейин овоз йўқ. Овоз ҳам страшный эмас. Йўқ, қайсида чиқиб, қайсида йўқ бўляпти. 1 2 3 та овоз борда, сас тезлашгандан кейин овоз йўқ. Ҳа-ҳа-ҳа. Хўп, 1 2 3 та овоз бор экан, тезлашгандан кейин йўқ бўкда дебдилар акам. Унинг учун фақат акам эринмасдан 70 дерушлар керак экан-да? 70 деган. Ҳа, бўлди. Ҳа, бўлди, бўлди. Тушунарли, озроқгина шум бор. Balonlarni ko'rasizlar, ozroqgina hali bor, yetib kelib qopti desa ham bo'ladi. Ana bu orqa tarafdan ko'rinishi mashinamizdi. Xo'sh, nimalarni ko'rsatamiz? Salonlarga o'tamiz. Salonlar. Asl ilonlari bor, registrator bekitatlari ko'rinmadi. Aka, mitani nechta? 75 tali. Mitani 75 tali, bu 06 motormidi? Aha, 06 motor. 75 tali orqada mitani ham bor. Xadovoylari yaxshi, motor, korobka yaxshi. Faqat shu zadnimos ekanda ozroqqina. Narx qancha? Narx 16 deyapman. 16, kami bormi?
16 million kam bor. Qayerda mashinasi kattaga? Mirzacho'lda. Mirzacho'lda mashinasi. Tushunarli. Xo'p, mahallada qancha qildi, qancha bermadingiz? Yo'q, endi olib chiqyapman. Bozorga biratola, bozorga chiqdan. Birinchi kun keldi. Ha, tushunarli. Xudo xolasa aka sotirib ketsin. Qancha deymiz, oxirini taqilgani. Shuncha bo'lsa o'qitsin. Bir 12 kilo 12 kilo gacha bitadimi? 12 kiloga bitmaydi-ku. Mhm. Teparoq bo'lsa. Xo'p, akala 12 desam yo'qdilar ekan, balki men qimmat aytgandirman. Yana bir telefon qilib gaplashaverasizlar. Nomingiz? 94. 649. 77. 99 ga aloqa qilasizlar. Shugli so'ragan obunachilarga videoni jo'natib qo'ysa tanish bilishlarga. Davom etamiz. 07 so'raganlarga 2008-yil 07 lardan. Akam saka deyshgani bo'lsa, uzoqdan ko'zi yomon, lekin yaxshi oldi. Xo'p, aka kraskalari bo'lgan ekan, yerda bu yerda. Fitnolari bor. Obshi kraska bo'lgan bo'lmagan? Bo'lgan. Bo'lgan-a? Udarchi? Udari yo'q. Obshi kraska bo'lgan, strashdan udari yo'q, tushunarli. Balonlar chaka, balonlar nima deydi? Balonlar yangi ekan-a? Balonlar yangi, loy to'lib qolgan shuni suri. Kurdasilar yaxshi ko'rinmay qolayapti. Metan nechta? 65 tali orqada metani bor. Shumka chaka bor ekan-a? Shumkasi bor. Chirgan apirganlar yo'q-da? Chirganlari yo'q. Xo'p, salonlarga o'tamiz. Spartivniy rulchalar, ana bu almashgan tablolarni ko'rasizlar, qoraytirilgan ana bu salonlari. Keyin o'tdan bostirlar akan, usilitilni ham, kolonkasini ham, magnitofon qanaqa ekan? Magnitofon faqat pioner bo'pti. Tippada antenalar bor ekan-a? Xo'p, narxi qancha katta aka? 35 kami bormi? 35 million kami bor, o'tib berayotgan joyi bor. 2008 da mashinasi. Qayerda ku aka mashin? Jizzax shahar, ha? Ha, Jizzax shahar Navoiy kolxozi mashinasi. Qancha dedi, qanchaga bermadingiz bozorda? Alanda qilgan. Aha, real ne olayotgan? Real olayotgan. Aha, nima bo'ladi sizga, faqat naqdigami? Yo, bo'lib berish, pulib berishga? Yo, variantga. Ha, variantga. Variantga yo'q, faqat naqdiga debdilar akam. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar. 35 kami bor, nomeringiz? 91. 591. 491. 41. 47ga aloqa qilasizlar. Aka, bozoringiz besin. 07 lardan boshladik yana bitta. Bunisi 2007-yil 07. Aka, kraskasi qanday ekan? Kraskasi tomdan past, asli. Tomdan past, asjit bo'lgan. Udar pudarlari yo'qmi? Faqat shu yana rangi qochgan uchun qilingan, a? Aha. Kimda bo'lgan kraska? O'zingizdami yoki eskigasidami? Eskigasida bo'lgan. Eskigasida bo'lgan, tushunarli. Balonlari o'rta ekan, a? Balon. Rasxot yo'qmi? Motorda, zadniy mosda, xadovoyda? Hamma narsasi joyida yurib turibdi. Benzin ham yuribdimi aka? Benzin, gaz. Gaz plus benzin 75 talimi? 65. 65 tami bu aka? 15li. Ha, 15li. Mana shu 75 bo'ladi, yo'q ha? Mana kattada, chunki 65 sal kichkinaroq bo'lardi. Xo'p, balonlar zapaskasi bor, damkratlar ham bor, ha? Damkrat yo'q. Faqat zapaska balon beriladi, damkrat yo'q akalar. Salonni ko'rsatamiz. Pastali lonim, ko'rikcha, ana bir rollar. Salonni ham ko'raringlar. Magnitofon, kolonka, hamma narsasi bor, o'zini 07 sedanasi. Narxi qancha katta aka? 37 so'rayapman. 37 million kami bormi? Kelishlar. 37 million kami bor, o'tib ketgan joyi bor. Akajonim, sal 37 qimmat. 07 uchun qimmat. Olaman degan odamni kelishadi. Aha, olaman degan odamni kelishtirdilar. Kecha nima bo'ldi sizlarga? Sirdaraga chiqmadim, bugun Jizzaxga keldim. Bugun Jizzaxga? Yashang, qayerdansiz o'zingiz? Bayovutdan. Bayovutdan. Sirdaryo, Bayovutga akalari mashinasi. Xo'p. Nima bo'ldi? Mahallada nech pul qildi? Mahallaga promoy bozorga, ha? Yashing. 37 kami bor. Nomeringiz? 93. 239. 75 77 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Bo'ldi aka, olamiz uni ham. Xo'p, boshladik. 2000-yil 31 10lardan akalar, bu mashin 38 million. 38 da aka. 38 million debdilar akam. Tur, shuni qaranglar buni. Naqadu izilmagan mashina akalar, mana bu avtostradan o'tgandan keyin boy turani zapravkasidan o'tgandan keyin yo'nidi Yevraziya glamli glam zavodda mashinasi akalar. Mashina undaqa izilib yoki yuk ortib shalag'i chiqib qolgan mashina emas. 38 million, lekin narxini o'tib beraman, tushib beraman, gaplashamiz realni olik odam chiqsa debdilar akam. Ana ochilib yopilishlarini qaranglar mana. Ana bu avtotuningni bolalar reklama qilayotgan, ligrovka qilib beradi. Kichkina barmoq shunda yo'q, seni yopiladi. Mana akalar, o'sha mana. Ko'rdilaringmi? Mashina. Xo'sh, rullari, probeglarini qaranglar. 129 000 probeg bo'lgan. Hamma narsasi ishlaydi mashinani. Biz rasxot shunday olib minorasizlar. Ana bu orqada kolonkalari deysizlarmi? Sedanlarni ko'ringlar. Hamma narsasi o'zini kutiribdi.
tippasda bagaj bilan mana chirganini so'raganlarga tayda akalar chirgani ham yo'q xudo xolasa. Ko'ra olasizlar. Balonlar ham hali yangi turibdi. 38 million kami bor, o'tib berayotgan joyi bor. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilsalar, faqat naqdiga bekorchilar bezovta qilmasin debdilar aka ham. Nomer shuydan aka. Xo'p, 99 deb 559 40 01 ga aloqaga chiqarasizlar. Davom etamiz. 09 so'ramidlaring? 09 dan davom etamiz. Yili 93 dedingiz. Xo'p, 93 akam aytibdilar, ukajon, ichiga 20 ta tiqdim dedingizmi? Ichiga bir 20 millionlar tiqdim deydi. Faqat shu kuzipini ozroq ishi bor. Qolgan joylari hamma narsasi zo'r deydilar. Xo'p, bo'ladi aka, xo'p. Hamma narsasi moshni deydilar aka. Hozir yana salonlarni ko'raveramiz. Aka, sotildimi? Nech pulga? 60 yili nechchi? 2005. Bo'ldi aka, rahmat. 60 millionga 2005 ana. Akalar ana 60 millionga Nexia bo'lsa bo'lardi, Lacetti bo'lsa bo'lardi, Gentra bo'lsa bo'lardi deydilaring. Mana, olayapti odamlar. Aka, motor patorlarda shu yo'qmidi? Xo'p, salonlar nima bo'lgan? Voy, muzikani o'chirib qo'yganmiz yaxshi yetdi aka. Xo'p, YouTube bloklab qo'yadi aka muzikaga. Xo'p, salonlarni ko'rsatamiz. Ana bu salonlari, usilitel, kolonka, palonka deysizlarmi? Hamma narsasi bor. Aka, bu pultam shunga qilib quloq ochgan faqat. Xo'sh. Ko'rasizlar, elektronik qilingan Nexia 3 rul, tablolar, hamma narsasi bor. Xo'sh, aka, nima bo'ladi narx? 27 millionmi? 27 kam bormi? Bor aka. 27 kami bor, balonlar o'zi o'rta holat. Nima bo'ladi aka, qayerda mashinasi bu, qayerdan olgansiz? Jizzax shahardiki, ha? Jizzax shahrida yurgan mashina. Faqat kuzovida masalaning qolgan joylari hamma narsasi mashina. Bu torpedka ham almashgan, adashmasam. Nimani kiydi bu? Pitnashgan aka. Ha, torpedalar ham qaramabmiz. Motorlar ham pitnashganmi? Voy. Ha, kompyuter. Ha, kompyuter. Yanvar. Xo'p, nima bo'ladi? Narxi 27 kam bormi? Bor, bor. Nima qilamiz? Nech pul qildi bozor? Nech pulga bermadingiz? Bozor 26 ta 25. Bermadingizmi? Yo'q. Voy, yaxshi narx bo'pti-ku aka. 1 millionga talashdingizmi? Xo'p, oladigan odam bilan realni olsa gaplashamiz debdilar. Mitani nechta? 65 ta. 65 ta limitdan nomeringiz. 88 021 22 21 ga telefon qilasizlar. Aka, bozoringiz bilsin. 6. Yana bitta 06imiz bor. Birinchisi 96-yil. Jiguli 06 so'raganlarga. Xo'p, aka kraska bari bo'lgan. Motori qanday? Xarajati yo'qmi? Korobkasi butunmi? Chiqarib yubormaydi, boshqasi qilmaydi. Zadniy mos ovoz bormi yo'qmi? Zadniy mos ovoz yo'q. 100% biz xarajat olishadi mana shu. Yashang. Balonlar yangi ekan-a? Balonlar yangi. Orqasi sal o'rta holatda. Metan nechta aka? 65 ta? 65 ta metan. Benzinda yuribdimi? Ha, benzinda akam hali o'zim ham yurib ko'rmaganman, lekin baklari turibdi debdilar. Zapaskalarini ko'rdilaring, zapaskalar bor edi orqada. Ana bu taglari. Salonlarni ko'rsatamiz. Korobka 4 tali aka bo'ladi. 5 talimi? Xo'p, 5 tali korobka. 03 motor ekan-a? Motorlar 03. Narx qancha aka? 20 million, ozroqqina kami bor-a? 20 million o'tayotgan joyi bor, kami bor. Qancha qildi bozor, qancha bermadingiz? 16 naqdiga. Yaxshi bo'pti-ku, chamangiz qancha aka? 18 bo'lsa ishi bitadi. Akalar 16 ga bermabdilar, 18 bo'lsa ishi bitadi. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilsin. Bekorchilar bezovta qilishmasin debdilar. Qayerda mashinasi kattaga? Qahramon, Jizzax Qahramonda mashinasi. Nomeringiz? 99 959 46 47 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Rahmat. Voy, 24 pikaplardan davom etamiz. Pikap so'ramidlaring? 24 pikap 80 4-chi yil. Aka, rasxat yo'qmi? Yo, rasxat unaqa yo'q. Xadavoy, padavoy, motor, korobka, zadniy mos. Qilingan. Biz rasxat minishadi? Xo'p, yashang. Biz rasxat ob minishadi. Balonlarni ko'ringlar, o'rta holatda, oldi, orqa taraf o'zi kit qopdi. Mitani 100 taligida? 100 talik mitan, ana bu orqa tarafdan ko'rinish. Alonga tiqqanmisiz? Passajir tarafga tiqilganmi balon? Yo'q, bu anaqa, kislorodli balon. Ha, kislorodli balonmi? Ha, yaxshi. Xo'sh, salonlarga o'tamiz. Oynalar elektronik qilingan. Kolonkalar qo'yilgan, ana bu salonlari. Ana bu elektronni bu tarafga qo'yishib ekan pul. Ha, oyna. 25 million so'raydi. Xo'p, 25 kami bormi? Bor. 25 million kami bor, o'tib berayotgan joyi bor. Kimga qiziq bo'lsa aka nomerini qoldiramiz, telefonga gaplashaverasizlar. Nomeringiz aka? 91. 591.
76 ga telefon qilasizlar. Nechchi buni? 89. 89. Akalar, 89-yil UAZlardan davom etamiz. O'tgan safar Willisda adashdik, bir ikkita akalar, ukajon, bu UAZ-ku, nima adashding deb yozib berganlar bo'ldi. UAZlardan davom etamiz bu, lekin boshqasi. 89 dedilar. Aka, motorda shu yo'qmi? Yo'q. Hadavoy, padavoy. Bu nima motor bo'ladi bu? 217 degan motor. 217 UAZ o'ziniki. Bularda ana Turix Perdok Merdoklar ishlaydi-da. Yashang, balonlarni ko'rasizlar. Oldi, yangiroq, o'rta, orqa taraf o'rta turibdi. Metan bitan bo'lmunda? Metani bo'lmi? Zavod sug'oy. Martta gaz baloni bor. To'rtta gaz baloni bor. Bu tilachkasi bilan sotilyaptimi hozir? Yo, tilachkasi addendan ketaveradimi? Addendan ketaveradi. Yashanglar. Xo'p, metan qaranglar, akalar. Tilachkasi ham bor, tilachkasi ham addendan sotiladi, o'zi ham sotiladi. O, ana, mana shuni ko'rsating siz. Ana metanlari bilan. 350 km. Zapaska balonlari bor. 350 gacha? Dokumentalni prinsipigacha. Xo'p, dokumentalni prinsipigacha hamma narsa aslida muammosi yo'q. Shumkalarni ko'ringlar, mana shumkalari ham bo'lgan. Leloning pollari bo'lgan. Salonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Rullar, ana bu salonlari. Tippada lyukigacha bor. Magnitofon, kolonka so'ragan hamma narsasini ko'rsatib o'tdik menimcha. Xo'p. Katta aka, narxini nima dedingiz boya buni? Narxini? Narxini 5.5 so'rayapmiz. 5.5 ming, ha? Pritsepi bilan u. Hammasi komplekt. Komplekt 5.5 ming. Yo'q, men komplektdan pritsep chiqarib tashlayman. Buni o'zi kelasiz. U ham kelishaveramiz. Unisi ham kelishaverasiz. Xo'p, 5.5 ming kami bor, o'taydigan joyi bor, akalar. Kimga qiziqsa telefon qilinglar. Baliqchi akalar bor, ovqli akalar bor, qo'y mol bor, dalada ishi bor akalar bor, menimcha yaxshi mashina deb o'ylayman. Yana ham ko'ringlar, kimga qiziqsa telefon qilasizlar. Nomeringiz? 97. 14 73 aloqaga chiqarasizlar. Jizzax Osiyo mashina bozoridan videoni ko'ryapsizlar. Petnyashkalardan boshladik akalar. Bu yil necha yildan katta aka? 2005. Xo'p, kuzovida ishi bor ekan-da. Bu shunilarni zapchasi topiladi-yu, shu kuzovi sal qiyinda masalada. Xo'p. Zapchasi ko'p, lekin kuzovida ozroq qana qaranglar, bu yerda ishi bor. Mana bu yerlarida. Metan namidi bu? 80 tali metan, ha? Yashang. Petnyashka so'raganlarga. Oynar elektronik qilingan, o'zini rullari, ana bu salonlari. Ana bu akala bitta endi o'zimiz uchun yoshligimizda mana bu vayinnilarda ulardan bilasizlarmi? 1 oylikka borganlarda, 1 yillikka borganlarda mana shunday materialdan sumkacha edi. Bu ham o'sha sumkachadan. Qoyil, hali ham bor ekan. Xo'p, katta aka. Chirigan pirganlar yo'qmi? Yo'q, ularchi, udar. Udari yo'q. Xo'p, narxi qancha buni? 25 qilyapti. 25 million. Qayerda mashinasi? G'allarold. Jizzax g'allarold mashinasi balonlar o'zi yetib kelib qopti. 25 million bozor nechib qildi? Bozor 18. 18 qildi. Yaxshi bo'pti qana, bermadingizmi? Yo'q. Chama qancha? 20 nari ber bo'lsa. 20 nari berga ishi bitadi. Nomeringizni ayting. 93. 308. 308. 69. 69. 62. 62 ga aloqa chiqarasizlar. To'g'ri? Bu 09mi, 99mi? 99. Xo'p, 099dan davom etamiz. Yili 94-yil, qizil rangli mashinamiz. Xo'p, aka kraska bari bo'lgan o'pish. Kraska praskasi o'pishi bo'lgan. Mana bu nima bo'lgan aka? Kapotlari. Kraska anob qolganmi, irib qolganmi shuna deydi-yu adashmasam, ha? Kuzibchakalar bizni ko'radigan bo'lsa ham, mana kraska irib qolgan deb aytiladi, adashmasam. Xo'sh. Mayli. Aka, udari yo'qmi bunaqa? Udari yo'q. Udari yo'q. Balonlar yangi ekan, ha? Zadnimos bor-da, bor-da bularda. Zadnimos bor. Nima bo'lgan? Ovoz yo'qmi aka zadnimosda? Yo'q, yo'q. Yashin. Mitani nechtali aka? 13 tani. Pul? O'shin. Lojib benzin ham yuradimi aka? Xo'p, gaz plus benzin ham yuradi. Yashin. Chirgan pirganlar yo'qmi xudo xolasi? Zapaskalarni ko'rdik, bor. Damkrat ham bormi aka? Damkrat ham beriladi, yashin. Xo'p, taglarini ko'rsatib o'taylik. Prostoy salon bular, o'zining rullari, ana bu yerini ham o'zaring ko'rib baho berasizlar. Orqada magnitofonlari, kolonkalari bor ekan, mana bitta magnitofon. Aka, bularda korobka 5 tali bularda? 5 tali ham, tomlarini ham ko'rasizlar. Narx qancha katta aka? 20 million kami bormi? 20 million kami bor, o'tayotgan joy bor. Qayerda mashinasi edi? Stansiya. Jizzax stansiyasi, mashinasi Jizzax shahar stansiya bozorida mashinasi akalar. Xo'p, qancha qildi bozor aka? Qanchaga bermadingiz? Nima bo'ldi? 17 qildi bermadik. Naqdiga. Yaxshi bo'pti aka, o'zi 20 aytib turibsiz. Chama qancha?
18.5 lik. Ha, bo'yi olaman deganga qolganini bir 2 soydan keyin qilib berasizmi, deysizmi? Yo'q, naqdga bo'lsa aka. Yo'q, 17 berasizda, qolganini keyin 1-2 oyda qilib bersizmi, maylizmi, deysizmi? Ey, o'shunaqa deyish kerak edi. Akalar, sotish sizlarga yangi strategiyasi. Misol uchun mana 20 million aytib turibsizlar, akam 17 millionga bermadim debdilar. Chamam 18 million, 18.5 debdilar. Qolganini aka 3 oyda qilib berasiz deyoringlar, ana. Balkim ishlaring ushlab qolar agar u aka ham injilib turgan bo'lsa. Shu maka nomeringiz 91lik 940 0506 ga telefon qila olasizlar. Aka. Akalar, bo'yi mana buni savdosi bo'yotuvdi. 88-yil ekan, 16 millionga sotilibdi mashinamiz. Barakasini bersin olgan odamga ham, sotgan odamga ham. Nechiga deysiz yili? 2007. Bu nima edi? 21-15 samaralidan davom etyapmiz. 2007. Va, yil yaxshi ekan-da. Xo'p, kuzupi nima bo'libdi aka? Kraskasi qanday? Kraska bor, chaqa chuqami? Obshi bo'lmaganmi? Yo'q. Yashang. Nechinchi qul mashin bu? Qancha bo'ldi o'g'lingizga? 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Balonlar yangi ekan-a? Xo'p, archa balon. Mitani nechtali aka? 75 tali orqada mitam bor. Benzin ham yuribdimi? Benzin ham yuradi. Ochmay qo'yavering. Xo'p, benzinda ham yuradi. Yashang. Salonlar ko'rasizlar, elektron. Ne o'ynab podyomniklar? Ruli 5 tali ham korobka bo'ladi ham. Korobkasi 5 tali. Magnitofon, kolonkalarni ham ko'rdilaring so'raganlarga. Sizdan chexollari ham yaxshi. Ilonlar yo'q. Chirganlar yo'qmi aka tagida? Xo'p, narx qancha aka? 30 million kami bormi? 30 million kami bor. Qayerda mashinasi? Jizzax zomilli akalarda mashinasi. Bozor nechpul qildi, nechpul bermadingiz? Bozorda, mahallada. Voy, yaxshi narx bo'libdi-ku. 27dan narigi bozor shu 27dan qaytdi. Bu bozor ham 27 qildimi? Bu bozor hali qilgan. Ha, hali hech kim so'ramadi. O'tgan bozor 27 qildi, bermadingiz. A, chama qancha unda aka? Variantga deb ketdi-da. Ha, sizga naqta kerak faqat, ha? Variantga ham ko'n yo'q. Beramiz, endi sal kelishtirib ana fursat beramiz, variant. Ha, ha, ana muddatiga qarabda. Ko'payib ketyapti-da. Ha. Ha, ha. Xo'p, shundan sizga qarang. Variantga bo'lsa, boshidan qancha bersin, qolganini qancha oyda qilib bersin sizga oxirini. Misol boshidan 15 bersa, qolganini 3 oyda. 3 oyda tugatsa bo'ladi, ha? 3 oygacha. Hozir qarang, avgust, sentyabrdan noyabrgacha bersa bo'ldi, ha? Akalar, boshidan 15 million bersang, qolganini noyabr oyigacha xohlang. Bo'lib bersinmi yo bratolib bersinmi? Xohlasa bo'lib ber, xohlasa oxir. Ana aka sizlarga, xoling oxirida noyabr oyida bitta qilib berasiz, xoling bo'lib oymoyiga bering, egi o'zingizga havola. Nomeringiz? 91lik. 91. 026. 026. 0178. 0178 ga telefon qila olasizlar. 06 lardan boshladik yana bitta. Tanniq turgan akalar 2000-yil 06. Xo'sh, aka, nomerlar yaqinda olinganmi deyman, ha? Xo'p, 06 motor ekan-a? Motorlarni qaranglar, idealni turibdi. Nima bo'ldi? Obshi kraska bo'ldi. Yo'q, radniy kraska. O'zinikimi? O'sha zavoddan chiqqanimi? Voy, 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 ey, akalar, qaranglar, bu radniy o'zining kraskasi ekan. Akalar faqat ustiga laks yibib, sal yaltiratibdi mashinani. Ko'ringlar, lekin idealni turibdi akalar. Mashina turibdi lekin. Xo'p, menimcha narxi ham o'shanga yarasha bo'lsa kerak, ha? Xo'p, biz 75 tali emasmi? 75 tali zapaska, damkratlar ko'rindi. Nima bo'ladi? Benzinda yuribdimi? Yuradi. Benzinda yuribdi. Shumkalarichi? Shumkalar faqat eshiklarda bor. Tomdachi? Tomida yo'q. Rullari, korobka 4 tali, 5 tali korobka. Voy, mincha mazza, 5 tali. Xo'p, salonni ko'ringlar. Ikkita kolonka orqada, sidan chexollari ham, o'rtada barlar, magnitofon, hamma narsasi turibdi. Narx qancha ekan, katta aka? Voy, 40 million. Xo'p, 40 million kami bor, o'tayotgan joyi bor. Aka hozir bollar yozadi. Aka 40 millionga nechta beradi-ku deb. To'g'ri, mashin zo'r. Menga yo'qdi, haqiqatdan mashin. Endi prosta 40 million aka qimmat. Qancha qildi? Bozorda real 12 odam chiqdimi? Shuncha bo'lsin beraman. Naqdiga. Bermadingiz. Voy, nima aka, yaxshi narx bo'libdi-ku. Chama qancha? 37-38mi? Kelishamiz, ha? Xo'p, akalar, balonlar ham yangi ekan. 35 real nolikdan chiqdi odam bermadim dedilar. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, nomeringiz. 33 328 54 nomerlarga aloqa qilish qorasizlar. Aka, bozoringiz bilsin. Boshladik. Yana bitta 07imiz bor ekan. Birinchisi Sirdaryo akalarda mashinasi 07 96, 96-yil 07. Voy, baka o'yini mana kiydi bu. Ha, o'zini qilinmagan, menimcha bu qanaqadir mashinaniki bu akalar. Mana shu baka qo'ydi bir. Mana ko'ringlar, aytib o'rasizlar-da kommentariyada. Xo'p, sakadiskalar, balonlar o'rta ekan.
Nechchi motor, nima motor? 06 motor. 06 motor. Rasot yo'qmi? Injektormi, nima? Prostoy. Prostoy, ha? Xo'p, prostoy, injektor emas, prostoy. Sa'at nima bo'lsa ovoz yo'qmi? Korobka, parobka hech qanaqa joyda ish yo'q, debdilar. Xo'p, orqa, menimcha ichida registrator ham borga ushqibdi. Shumkalari bor. Tomi ham shumka bo'lgan. Subaru adashmasam, Subaru'ning ruli. Ana bu Pioneer magnitofon, 07 sirena. Orqada Pioneer usilitel kolonkalargacha akam bosib qo'yibdilar. Tipi Alcantara bo'lgan, registratorlarini aytdik, mijigarlari ham bor ekan. Belonimlar bo'lgan, chirganlarni ko'ringlar, chirganlari. Xo'p, chirganlari sizlarga ko'rindi, bizga ko'rinmadi. Balonlar saka diskalari bilan. Narx qancha katta aka? 30 million to'ladi. 30 million kam bormi? 30 million kam bor. Qayerda mashinasi bu? Sirdaryo, Guliston. Nima bo'ldi kecha chiqdingiz bozorga? Nechi pul qildi, nechi pulga bermadingiz? 26 millionga bermadim. 26 naqdigamidi? Yaxshi narx bo'libdi-ku. Chamangiz qancha? 28. 28, voy. A, qolgan 1-2 millionni keyin topganingizda qilib berasiz, demadingizmi? Voy. Lekin shunda endi 26 ham yomon narx bo'lmayapti-da. Xo'p, nomingizni ayting. 95. 037. 12-23. 12-23 ga telefon qila olasizlar. Aka, bozoringiz 2008, oy, akalar, davom etamiz. 2008-yil, ana pitnashkani ukasi bor-ku, chitrinashka deymi, 4 taligami, o'shasi bu. Aka, bu golovkani qayerim ekanda, Samara motormidi? Samara motor. Kapitalni bo'lgan. Nimada, metandan propanda? Propanda metanga ruxsati bor. Propanda metanga ham ruxsati bor. Yashin. 4 tala bo'lgan, yangi ekan, ha? Xo'p, nima bo'libdi? O'zini qanday kraskasi buni? 60% bo'ldi. 60% kraska bo'lgan, ha? Udari yo'q, yashin. Bu propan, hozir propanda yuribdimi? Nechtali baloni? 38 tali. Nech kilometr yuribsiz? 400 dan o'tadi. 400 dan, dalniga 400 dan o'tadi. Shunkalari bor. Super salon. Rullari, ana bu salonlari. Ana ko'rdilaringiz mashinamiz tepada. Xo'p, registrator, antiratorlar ko'rinmadi. Mazza. Xo'p, narx qancha aka? 40 million. Kam bormi? 40 million kam bor, o'tib berayotgan joyi bor. Xo'p, qayerda mashinasi katta aka? Shahar. Jizzax shahrida mashinasi. 40 million bozor qancha qildi? Bozor xarid qilmadi, endi 40 millionga sal qimmatli ham qiladi aka, hozirroq. Nima bo'ladi? Naqdiga beramiz faqat. Arzonroq bo'lsa ham naqdiga ham yo'q, bo'lib berishga ham ketaveradim. Bo'lib berishga ham ketaveradim. Nima bo'ladi? Boshdan qancha beradi bo'lib berishga? 2.5 ni bersa, 2 bo'lib berishga beramiz. Qancha bo'lsa? 1.5 ni bersa. Ha, 1.5 ni bersa, qolganini bo'lib berishga ham ko'n bo'ladi, ha? Bo'ldi, nomingizni ayting. 93 569 569 1626 ga telefon qila olasizlar, aka. Bozoringiz bo'lsin. Voy, akalar, bir ikkitalar yozibdi akalar. Ana Suxoydan bo'lsin, Suxoydan bo'lsin. Akalar, ishoninglar, o'zi Suxoyga hech kim bermaydi. Noldan hech kim sizga o'zingiz tanish bilishingiz bermasa, mashinani hech kim noldan bermaydi. Kimga qiziq bo'lsa, akalarga telefon qila olasizlar, aka. Akalar, egalar ruxsat berganlardan video oldik. Yana yuringlarga chiqsa videoga olib ketamiz. 5ta 6ta mashin ko'p, lekin 5ta 6ta video bo'ldi lekin. Xo'p, xato va kamchiliklarga ma'zur qilsa, kanalga obuna bo'lganlar, kanalga subscribe obuna qo'yasizlar. Xudo xolisa videoni tugatdik. Mana biz yildan o'tgan safar video olgan ekanmiz.